100 gramm har kungi aroq ichish qon tomirlarini tozalaydi. Voy, mana shu fikr ustida bemor bilan shunaqa tortishdik, endi bahslashdik, nazariy jihatdan tushuntirib berdi va oxiri bilasizmi nima bo'ldi? Yuring, hozir men sizga uzida ko'rsataman. Mana o'sha bemorimizning qon tomiri. Mana bu qon tomirining ichki devori sog'lom odamlarda mana shunaqa bir tekis ketish kerak. Mana qon tomirining oxirgi chegarasi. Bu pastki mana chegarasi. Mana bu joyda ko'ryapsizmi? Qon tomirining ichki devorida mana bunday ko'tarish, yog' bosish paydo bo'lyapti. Farq bittada bilinyapti. Buni mana videoda ko'rganimizda nima bo'ladi? Qon tomirda qizil rang bu oqib o'tayotgan qon. Mana bu joyda to'lib oqib o'tyapti-da, bu joyga kelganida esa qon o'tmayapti. Mana rang bilan bo'yalmayapti. Oddiy tilda aytganda, ko'ryapsizmi? Mana bu joydan tepaga qarab, ya'ni qon o'tishi qisqarib boryapti. Oxiri mana shuni ko'rsatdim-da, qani qon tomiringiz tozaligi dedim. Mana qon tomiringiz yog' bilan to'lib 50% gacha stenoz bergan-ku dedim. Keyin ishondi. Shuning uchun azizlar, bu butun dunyoda o'zi tekshirilgan. Ichkilikni tashlang. Sog'lom, uzoq umr ko'rmoqchimisiz? Yuragingiz sog'lom, uzoq xizmat qilishni xohlaysizmi? Ichkilikni ham, chekishni ham, barcha zararli odatlarni tashlasangiz, o'zingizga faqat foyda bo'ladi.